Hop, obunachilar Captiva 2 2012. 2012. Hı hı. 71 ming yurgan. 71 ming yurgan ha? Kraskasi toza. Kraskasi toza. Hajisasi nechchi bo'ladi? Hajisasi Captiva 2. Captiva 2. Aha. Benzin mi? Benzin, benzin. Benzin aka. Hop. Balonimiz holatlari yaxshi. Bitta ichki saloniga bitta nazar solamiz. Hop, ichki saloni holati yangi. Ko'pchilik aytadi, nimaga salofan taqib qo'yadingiz? Nimaga sababi? Endi chiroyli bo'lish uchun. Chiroyli? Ha, olgan odam uyiga bir chot yangi qilib, toza men ketsin dedingiz-da. Ha, shunga bo'lsa kerak deb o'yladim men. Shunday. Ko'p hamma yozadi, salofan nima taqib qo'yibdi deb. Narxi. Narxi buni 18 ming deyapmiz, kelishtirib beramiz. 18 ming deyilyapti, kelishtirib beriladi. Uh-huh. Bu variant variant bo'lmaydi bular. Bular bo'lmaydi, yelib pas. Bo'lmaydi, yelib pas. Faqat naqd. Naqd. Naqdga. Telefon nomer aytingizlar bitta. 91 lik. Aha. 536. Aha. 0036. 0036 raqami. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Bu ham. Bunisini bu odam aytadi endi. 15-yil. 2015 Captiva. 33000 probek. 33000. Kraska toza. Kraska toza pozitsiyasi nech? Captiva 3. Captiva 3. Benzinda bu? Benzinda. Benzinda. Xo'p, ichlarini bitta ko'rsataman. 23.5 ming narxi. Xo'p, salon qismiga bitta nazar solamiz. Vabshi bor o'g'am, maza qilmadi da buni. Agar pul bo'lsa-da, agar. Pul bo'lmasa bilmadim, o'rtoqlar. Masha, hamma joyiga salafan odam. Bu salondan olgan deb o'p qolyapti. Xo'p, orqadan ko'rinishi mashinani. Narxini eshitdinglar? Nomer boyagi nomeri? Ha. Boyagi nomerni qo'yamiz bari. Hozir telefon qilaman aka. Captiva 4 3 litrli. Captiva 4 3 litrli. 17 yil. 2017. 13000 probek. 13000 probek kraska. Toza. Kraska toza. 28.5. 28.5 ming. Naqd. Variant chiqadimi? Avtokredit chiqadi bu yoqmi? Yo'q, chiqmaydi. Bu chiqadi. Qora chiqadi. Bittachilarni yana ko'rsatamiz va telefon nomerini o'sha bittani qo'yib qo'yamiz. O'sha bir kishiniki ekan. Endi bilmadim, nechta bo'lsa, hozir tushirishga harakat qilamiz hammasini. Hop. Salon qismi. Ideal. Xullas, nomer qo'yib qo'ydim. Kimgadir qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasiz. Yana qaysi aka? Xo'p, ya mana yana bitta. Kim yili? 15 yili. 2015 Captiva nech? Captiva 3. Captiva 3 kraskasi. Kraska toza. Kraskalari toza. Yoqilg'i benzin 13 litr yili. 13 litr yili. Narxi 23.5 deb kelishdi. 23.5 kelishtiriladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 91 lik. 91 lik. 557. 557. 57. 57. 53. 53 raqami o'rtoqlar. Bo'lmasa, ichki salonlarni bitta ko'rsatib o'tamiz. Ashubka qismlari. Rul. Karobka avtomat. Ideal ko'rinishda do'stlar. Orqa salonni ham ko'rsatamiz. Mana orqadan yangi ko'rinishi do'stlar. Yana bormi aka? Bormi, siz ko'rgazsan, ayting. Hafta ilon bor. YouTube. Mana bu-da. Qaysi? Shuma. Yili nechchi buni? 2018 Malibu. Kraska? Toza halol. Kraska toza halol. Motorlari nechchilik motor bu? Motor nechchilik? Ha. Malibumiz orqadan ko'rinishlari. Motorini men ham bilmayman, daje. Afa bo'lmaysizlar. Chunki Malibu ko'proq tushirmayman. Sekin endi boshlaganmiz.
Hop, salon kısımları. Kaç yürgen adın? 12 yürgen. 12 miyim mi? Yürgen ha? Kırıskas taze. Yok yok, ben bir şey tabii. Taze. Narkı ne sipirak? 30 mi? Soral yaptı. Ondan ne otu verdi? Variant variant çıkardın mı? Bu hafta kredi de. Hafta kredi de. Bolan. Numara et koyuyuz lan akıllı. 33'lik. 33'lik. 531. 531. 11-16. 11-16 rakamı otoğlu. Kim ya kızık bulsa, alakı geç çıkasılı. Bitti mi yani, var mı akıllı? Trekkerimiz var 19 yıl. Trekker 19. Kaptivamız var 18 yıl. İkilesi hem radnoy ki bize. İkilesi hem radnoy. Bunun narxi ne ismi trekker? 21 yarım aka. 21 yarım. Bu ham kredit berdi chiqadi. Ha, kredit beramiz. Chiqadi. Kaptivamizchi? Kaptivamiz 2018. 2018. 6000 km yangi mashina. 6000 km yo'l bosgan. Yangi. Nechik pozitsiya? Oxiri full. Oxiri full, ha, to'g'ri. Xo'p, ichki salonni bitta ko'rsatib o'taman. Yangi mashinacha. Yangi. Narxini qancha dedingiz? 32 ming. 32 ming, ha. Nomer shu bittani qo'yamiz-a, boya aytgan nomer, ha. 531 1116. 11. Mana Malibu'lamiz bor aka, Premier. Malibu? Malibu Premier. Nechchi? 2022 yıl 300 km yol bastım. 38 mi? 38 mi narxi? Ha, 204 premier kılınganlarımız var. Ok premier, ok 204'larımız var. 1.5 Malibu var. Hamısı da var. Bunun narxi neçə pul ekan? Bu 28 mi ekan? 28 mi? Kamı bu? Bolusu. 204 aka. 204. Variant chiqadi bular, yili to'g'ri kelsa. Avtokredit chiqadi. Yili to'g'ri kelmasa olmaymiz. Ha, yili avtokredit chiqadi. Oq trekkerimiz bor. Oq trekker yili 19 21 ming. 19 21 ming. 21 ming yurgan. Yo'q, puli. Ha, puli ham. Yurgani 9 ming yurgan. 9 ming yurgan. Benzin ha bu hammasi. Gaz qo'yilmagan. Gaz qo'yilmagan ichki salon. Gaz qo'ysanglar bo'ladi. Xo'p, mana motorlari. Nechchilik motor bo'ladi ekan? 1.8 bo'ladi. 1.8 bo'ladi. Mujskoy motor bu. O'zi chaldimi? Yana qaysilar? Premierimiz bo'ladi. Malibu. 21 yil kraskalari. 35 ming. Narxi 35 ming. Ha, mana do'stlar. Xo'p. Salon qismiga bitta baho berasizlar. Mashina ko'p, video kam bo'layapti, lekin ko'p mashina. Mana mashinamiz orqadan ko'rinishlari, do'stlar. Yana qaysilar bor aka? Orqada bor, mana katta uchlarimiz bor. Captiva 4 bor yana. Har xil rangidan har xil mashina variant bor. Bor, xohlagani. Bitta o'sha nomerni qo'ysak, nima to'g'ri kelsa olaveradi. 531 1116. Hamma mashina bor. Bo'ldi. Do'stlar, bitta ekran katta qilib yozib qo'yamiz. Malibu Captiva Trekker nima bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib. Ham oq bo'lsa oq bor, qora qora bo'lsa qora xohlaganda xullas. Kam yurgan, ko'p yurgan. Hamasini. Bo'lmasa do'stlar, qiziqqanlar bo'lsa telefon qilasizlar. Zar etganmiz, ozgina kamayapti, o'shanga videoni shu yerda to'xtatamiz. Toshkentga bo'lib ketdim, shu yerda devordim. Shu yerda to'xtatamiz. Albatta hazil. Do'stlar, bo'lmasa hammaga rahmat. Biz videoni shu yerda yakunlaymiz. Bepul. Hozircha yo'q. Sekin-sekin. Agar shu plastikga o'tkazsangiz, mana qo'yaman. Plastik. Plastik qo'lim beradim. Pul tushayotgani yo'q. Ancha bo'lib qoldi. Ha, urush Rossiya Ukraina uzib tashladi pul. To'lamayapti. Ha. Endi hozir yuribmiz, endi reklama chiqsa. Ha? Shunaqa. Instagram bor, endi Instagram sal kuchaytiryapti. Asosiy.
Bu yılı ne çeke? Koymayız mı? Narkı ne çeke olmasa? Narkını ayıp koyayım mı kurusu? Nömer koymak gereğimiz. 20. 20 mi? Yılı? 13'e 14, 20 mi?